Assalomu alaykum aziz va muhtaram teletomoshabinlar. O'zbekiston tarixi telekanalida yana aslida qanday ko'rsatuv? Biz qadim va yaqin tariximizning eng haqqoniy aksini ko'rish bu borada bahsli va munozarali jarayonlarni birgalikda muhokama qilishni maqsad qilganmiz. Demak, ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Azizlar, barchamizga yaxshi ma'lumki, bugungi kunda har qanday davlat, mamlakat rivoji bu ilm, ma'rifat, ilm fan siz davlatni rivojlanishini tasavvur etish qiyin. Mamlakatimizda bugun juda ko'plab tashkilotlarning tarixi bo'lganidek, O'zbekistonning eng ilm, ma'rifat, fanning bir asosiy tashkilotlardan hisoblangan O'zbekiston Fanlar Akademiyasi tashkil topganligiga joriy yilda 80 yil to'lgan. Bugun mana shu tashkilotning bosib o'tgan yo'li, bu tashkilotda amalga oshirilgan ishlar haqida suhbatlashish uchun studiyamizga bir guruh olim mutaxassislarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, studiyamizga xush kelibsiz. Janob opa, biz ko'p aytamiz, har qanday bir davlatni, jamiyatning taraqqiyotini bu ilm ma'rifat belgilaydi. Fan, ta'lim bu barcha sohalarni fundamental tadqiqotlari jamiyatda u yoki bu sohalarni rivojlanishini ta'minlab beradi. Mamlakatimiz ilm fani, ayniqsa ilmiy fundamental tadqiqotlar haqida so'z borganda, avvalo biz O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi ko'z oldimizga keladi. 80 yillik shonli tarixni bosib o'tdi. Mana shu davrda juda ko'p sohalarda juda katta bir muvaffaqiyatlar qo'lga kiritildi. Dunyoga, nafaqat mamlakatimizga, dunyoga ma'lum va mashhur olimlar yetishib chiqdi. Qanchadan qancha ilmiy maktablar shakllandi va dunyoga o'z yo'nalishlaridan o'z so'zini aytdi. Endi aslida qanday ko'rsatuvimizda mana shu tashkilotning tarixiga bir nazar tashlaylik. Aslida 80 yil orqaga qaytaylik. Bu tashkilot qanday tashkil etilgan edi? Mana dastlabki rahbarlari deymiz, bu tashkilotning evolyutsion bosqichlari deymiz, shular haqida janob opa dastavval sizdan eshitsak, marhamat. Haqiqatan ham O'zbekistonda ilm-fan tarixi bir chuqur ildizlari bor. Biz 80 yil orqaga qaytaylik dedingiz, lekin men 20 asr orqaga qaytgan bo'lardim. Sababi, bilasizmi, Fanlar Akademiyasi o'z-o'zidan paydo bo'lgani yo'q. Unga mana biz birinchi renessans, ikkinchi renessans allomalar haqida, bu davr haqida juda ham ko'p gapiramiz. Lekin birinchi renessans kechib bo'lgan davrlarda ham bu yerda ilm fan rivojlangan bizni hududimizda. Nima uchun biz mana shu Xorazm Ma'mun Akademiyasini 1000 yilligini mana ancha bo'lib nishonlaganimizga Fanlar Akademiyasi va ikkita renessansni ko'p gapiramiz, chunki aynan shu davrlarda hozirgi bugunga o'xshagan Fanlar Akademiyasiga o'xshagan markaz bor edi o'sha paytlarda. Shuning uchun ham birinchi renessans davrida ham, ikkinchi renessans davrida ham bu o'sha davrni rahbarlarini, o'sha podshohlarini mana shu ilm fanga bo'lgan munosabati va ularni bir joyga markazlashgan bir muassasaga birlashtirgani, ular uchun sharoit yaratib bergani uchun ham shunaqangi biz birinchi va ikkinchi renessans ilmiy yutuqlariga ega bo'ldik va mana shu jarayon davom etdi. Ikkinchi renessansdan keyin ham ilm fan rivojlanishi davom etdi, lekin uni xuddi shunaqangi markazlashgan katta bir akademiyaga birlashtiradigan jarayonlarimiz bo'lmagani uchun ham ular mana shu rivojlangani bilan shunaqangi bir katta muassasa bo'lmagani uchun ham 19 asrning ikkinchi yarmida O'rta Osiyoni Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olingandan keyin bu jarayon yana sekinlashib qoldi. Lekin shunga qaramasdan 19 asr oxiridan boshlangan bu jarayon va boshlarida jadidlarimiz ko'tarilib chiqdilar. Ular yana ilm-fan, ma'rifatni targ'ib qilib, o'zlarini ota-bobolarini ishini davom ettirishga harakat qildilar va mana shu harakatlarni ham asosi bejiz emas edi. Uning asosini biz qidiradigan bo'lsak, yana orqaga tarixga qaytamiz va ajdodlarimizning merosiga borib taqaladi bu narsa va mana shu jarayonlarda albatta bu o'sha mustabid tuzumga bu g'oyalar yoqmagan edi. Bu g'oyalarni bo'g'ishga, ularni to'xtatishga harakat qilindi. Bu jarayon yana 1917-yil revolyutsiyadan keyin yana boshqacha tusda davom etdi. Bu siyosat va shunga qaramasdan baribir o'zbek xalqini qonida
shuurida mana shu ilmga bo'lgan muhabbat, intilish, zakovat baribir o'zini ko'rsata berdi va 1900 mana shu 32-yilda O'zbekistonda O'zbekiston Sotsialistik Respublikasi shu paytda o'z nomi bilan aytaylik, fan qo'mitasi tashkil etildi. Va undan keyin 1940-yilga kelganda SSR Akademiyasini filiali ochildi. O'zbekiston shu fan qo'mitasi endi SSR Fanlar Akademiyasining filialiga aylandi va 1943-yilda 4-noyabrda O'zbekiston shu respublikasini Fanlar Akademiyasini ochilgan kun hisoblanadi 4-noyabr, ya'ni tug'ilgan kuni. Va aynan nima uchun 1943-yil degan savol tug'iladi? Nima uchun urush paytida Fanlar Akademiyasi ochildi? Chunki aynan mana shu paytda shunaqangi bir ehtiyoj tug'ilgandiki, iqtisodiy sohada, qishloq xo'jaligida, meditsina sohasida, hamma sohalarda olimlarni yordami ko'magi kerak bo'lib qoldi. Ya'ni mana shu urush yillaridagi barcha qiyinchiliklarni bartaraf etish, hamma sohada olimlarni mana shu kashfiyotlardan foydalanish va yangi mahsulotlarni ishlab chiqarish, harbiy aslahalarni ishlab chiqarish, qishloq xo'jaligi bo'yicha hamma sohalar bo'yicha va shu paytda bilasiz, Ukrainadan, Belarusdan, Rossiyadan juda ham ko'p olimlarni evakuatsiya qilindi mana shu O'zbekiston hududiga va ular qayerga borishardi? Ular Fanlar Akademiyasiga kelishdi va mana shu filial akademiyaga aylantirildi va barcha shu bizning sohalarimizda tashqaridan kelgan olimlar va o'zimizning olimlarimiz bilan birgalikda mana shu Fanlar Akademiyasini dastlabki kashfiyotlari, dastlabki yutuqlari paydo bo'la boshladi va mana shu yerda erishilgan olimlar tomonidan erishilgan barcha yutuqlar birinchi o'rinda ana shu paytda front uchun, front orqasi uchun, g'alaba uchun mana shu bo'lgan ehtiyojlarni qondirishga qaratilgan edi. Bu to'g'ri, bu bir sabab bo'ldi, lekin shunga qaramasdan bu yerda bizning mahalliy olimlarimizni hissasi juda ham katta edi. Biologiya sohasida bo'ladimi yoki matematika sohasidami, fizika sohasidami, qaysi sohasida bo'lishdan qat'iy nazar, bizni mahalliy olimlarimiz ya'ni yuqori pog'onaga ko'tarila boshladi. Bu bizni ajdodlarimizni asrlar davomida ajdodlarimizni ilm sohasida qilgan mehnatlarini, bizga qoldirgan meroslarini qandaydir bir davom ettirish ananasi bo'lib kirdi bu yerga. Men mana hozir aytib o'tmoqchiman, shu yillar davomida Fanlar Akademiyasida masalan 1943-yilda O'zbekiston tarixi muzeyi ham shu akademiyani tasarrufiga o'tkazildi. Bu yerda masalan, agar ijtimoiy sohani oladigan bo'lsak, hozirgi kunda alohida faoliyat yuritayotgan institutlar ko'pchiligi bitta nom bilan yuritilardi. Masalan, o'zbek tili adabiyot va tarix instituti yoki masalan boshqa institutlar. Mana shunaqangi birlamchi qadamlarda institutlar asta-sekin shakllana boshladi va to 1991-yilga qadar ularni soni ko'paydi. Ko'pgina birga masalan 1970-yilda tarix instituti ajralib chiqdi o'zbek tili va adabiyot institutidan. Sanashnoslik instituti kirib keldi Fanlar Akademiyasi tizimiga va to 91-yilgacha Fanlar Akademiyasi tizimidagi ilmiy tadqiqot muassasalari shakllanib, ko'payib bordi. Janob opa, endi to'g'ri aytayapsiz. Biz tarixdan bilamizki, O'zbekistonda, O'rta Osiyoda dastlabki universitet bu O'zbekiston Milliy universiteti Munavvar Qori Abdurashidxonov asos solgan o'sha Turkiston universiteti degan bir nom bilan dastlab ochilgan, keyin qaysidir ma'noda mana shu O'zbekistondan o'qigan joylarim O'zbekiston Milliy universitetidagi ilmiy maktablarning shakllanishi qaysidir ma'noda O'zbekiston Fanlar Akademiyasiga bir asos solingi degan fikrlar, ilmiy qarashlar bor. Endi sizlar yaxshi bilasizlar, bir so'z bilan aytganda mana shu davrda bu tashkilot O'zbekiston Fanlar Akademiyasi jamiyatga, ayniqsa dunyoga ilm fan yo'nalishida nima berdi, kimlarni yetishtirib chiqardi degan bir savolni qo'yadigan bo'lsak, domla qanday javob berishingiz mumkin? 43-yilda Fanlar Akademiyasi tashkil topgan bo'lsa, Fanlar Akademiyasining birinchi prezidenti
o'sha paytda bugungi kunda ham taniqli olim, ensiklopedist, albatta, matematik olim Toshmuhammad Qori Niyoziy bo'lganlar. Vitse-prezidentlari etib Sarimsoqov matematik hamda irrigator Paslavskiylar o'sha birinchi yig'ilishda vitse-prezident qilib saylanishgan. Shu bilan birga umumiy hisobda 11 ta olim Fanlar akademiyasining haqiqiy a'zolari bo'lishgan, 18 ta olim muxbir a'zolari, undan tashqari yana 4 ta yetuk olimlar faxriy a'zo bo'lishgan. Bular qatorida Usta Shirin, Sadriddin Ayniylar bo'lgan. Mana shu paytda tamal toshi qo'yilgan paytdan boshlab bugungi kungacha Fanlar akademiyasi nafaqat mamlakatimiz ilm fanni rivojlantirish, balki o'zingiz aytgandek demak iqtisodiyotimizni rivojlantirishga, umuman jahon ilm faniga o'zining juda katta hissalarini qo'shib keldi. Bugungacha 350 dan ortiq Fanlar akademiyasining akademiklari bo'lgan. Har bir akademik o'zini sohasida yirik ilmiy maktabga ega bo'lgan, jahonga tanilgan akademiklar. Bular hech qachon biri ikkinchisidan ustun yoki bittasi ikkinchisidan kamroq deyishimiz juda mumkin. Alohida yo'nalishlarga ega, maktablarga ega. Hammasi o'zini alohida yo'nalishida nihoyatda katta ilmiy yutuqqa ega bo'lgan olimlar bular. Shuning uchun men bu yerda sal cheklangan bo'lardim. Kimlardir nomlarini sanab o'tishdan, chunki bular hammasining nomini sanab o'tishga loyiqda. Agar nomini ham sanaydigan bo'lsak, ular xizmatini ko'rsatmasa, o'zi ancha-muncha vaqtimiz ketib qoladi. Lekin o'sha birinchi boshlangan paytda avvalambor O'zbekiston davlatchiligi puxta o'rganilgan. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligini rivojlantirishga qaratilgan ilmiy tadqiqotlar olib borilgan. Tibbiyot o'sha paytda ham bizda juda yaxshi rivojlangan. Mana birinchi 43-yilda Fanlar akademiyasi tashkil topganda Fanlar akademiyasiga 10 ta ilmiy tadqiqot instituti kirgan. Aslida birinchi kirgan. Aslida mamlakatimizda mana Jannat xonim aytganlaridek 32-yilda 52 ta ilmiy muassasa bo'lgan. Endi buning ichida ilmiy stantsiyalar ham bor, muzeylar ham bor. 52 ta bo'lgan. Lekin shundan 10 ta ilmiy tadqiqot fundamental fanlarga shug'ullanadigan ilmiy tadqiqot institutlari Fanlar akademiyasiga kirgan. 44-yilda matematika va mexanika instituti hamda sharq qo'l yozmalarini o'rganish instituti kiritilgan, keyin boya mana domla aytganlardek 91-yilgacha bular soni o'sib kelgan. Matematik olimlarimiz jahonda o'zini alohida bitta o'rniga ega. Bejizga emas, bugungi kunda O'zbekiston matematik olimlarini mamlakatimiz O'zbekiston qahramoni akademik Shavkat Abdullayevich Ayub boshqaryaptilar. Bu kishi jahonda tanimagan odam yo'q, nafaqat O'zbekistonda. Mana bugungi kunda Fanlar akademiyasi matematika institutini Buxoroda, Samarqandda, Namanganda, Xorazmda filiallari ochildi. Chunki bu juda ko'p fanlar asosini bu matematika tashkil qiladi. Bundan endi fizika ham rivojlanadi, bundan kelib chiqib ximiya ham va hokazo boshqa fanlar ham. Qishloq xo'jaligini sug'orish, irrigatsiya sohasida ham mustaqillikgacha ancha-muncha ishlar qilingan. Yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. O'zbekistonda bizi hududimiz seismik faol hudud hisoblanadi. Metro birinchi bo'lib, mana shu O'rta Osiyoda Toshkentda metro stantsiyasi qurilgan. Buni ham Fanlar akademiyasi olimlarining hisob-kitoblari asosida 9 ballik seismik hududda yer ostida stantsiyalar qurishni hisob-kitoblar Fanlar akademiyasi. Mana shu joyda men esimga tushyapti. Nomla shu Tursunboy Rashidov bilan Alloh rahmat qilsin bir suhbatlashganimda Moskvadan o'sha metroni Toshkentda qurilish haqida Sharof Rashidov bilan bular qatnayib yurib o'sha siz aytayotgan Toshkentga ruxsat olish ham o'z-o'zidan bo'lmagan ekan. O'zi bo'lmagan. Go'flan deyilgan deb qaytarib o'rgan ekan. Bir necha marta borib kelingan. Mana to'g'ri aytdingiz. 66-yilda Toshkentda kuchli zilziladan keyin mexanika va inshootlar seismik mustahkamligi bo'lib shu institutning birinchi direktori oldin O'rozbayev, Toshmuhammad O'rozbayev, keyin Tursunboy Rashidovich bo'lgan. O'rozbayev ustozi ekan. Ustozlarda mana shu domlamiz aynan nafaqat bu metro yer osti inshootlari, undan tashqari oldin yopiq mavzular bo'lardi. Yer osti inshootlari deganda bu yerda harbiy inshootlarga ham nazar tushirish kerak. Quvurlar deyilgan, katakombalar deyilgan. Bu bugungi kunda ham juda katta ahamiyatga ega, juda
açık ilan kılınmagan bir nechta grifler qo'yilgan ishlar ham amalga oshirilgan. Bular mamlakat mudofaasini o'sha paytda mustahkamlashga qaratilgan ishlar bo'lgan. Bulardan hozir siz bilan biz biladigan eng yirigi, demak bu metro yoki yer osti inshootlari, yer usti inshootlari. Bulari bugungi kunda mana mamlakatimizdagi barcha hududlar seismik pasportlashtirildi. Qaysi joyda qanaqa inshoot qurish mumkin, qanaqa kuchda zilzila bo'lishi mumkin bo'lganligi bizi olimlarimiz tomonidan xaritalashtirildi-da, bular pasportlari tuzilgan. Bugungi kun chunki hozir juda bir achchiq tajribaga egamiz. Mana yaqindagina Turkiya'da juda katta yer qimillashib, katta talofatlar bo'ldi. Afg'onistonda bo'ldi. Misol uchun 66-yilda o'zimizda bo'lgan, undan oldin Ashxobodda bo'lgan. Bu o'sha bizning hududimiz faol, seismik faol hududda joylashgani uchun bizning mamlakatimiz biz bunga juda katta ahamiyat berishimiz kerak. Fanlar akademiyasini seismologiya instituti, mexanika va inshootlar seismik mustahkamlik instituti olimlari ham oldin ham bugungi kunda ham bu ishga dolzarb vazifa sifatida qarab o'zlarining baholi qudrat hissalarini qo'shib kelishmoqda buning yechimiga. Albatta. Endi tarix juda qiziq fanda ortga nazar tashlasak tarixdagi ochilmagan qirralarni biz bilamiz. Eng muhimi xalqimizga biz tanishtirishimiz kerak. Mana shu garchan tarix oldida 80 yil juda katta bir davr bo'lmasa-da, lekin ilm-fan taraqqiyotini ko'z oldimizga keltirsak, nihoyatda katta bir davr. Boshqa sohalarda ham bu tashkilotning nafaqat mamlakatimizda, nafaqat O'rta Osiyoda, butun dunyoga bergan xizmatlari katta. Shular haqida sizning sohalaringiz yo'nalish bo'yicha bularning ham o'ziga xos tarixi bor. Ximiya sohasida tarixi juda ham uzoq, lekin mana shu 60-yillarda biologiya, bioximiya, biofizikani rivojlanish natijasida juda katta akademiklar yetishib chiqdi. Shulardan qatorasi eng kattasi mana To'rakulov. To'rakulov domlani mana shu bioximiya, biomeditsina, endokrinologiya sohalariga asos solib, mana bir nechta institutlar tashkil qilib va shuning natijasida mana domlamiz Bekoy Bekovich biofizika, undan tashqari bioorganikada Obid Sodiqovich, albatta, Sobir Yunusov, Sobir Yunus mana o'simliklar ximiya instituti va bularni mana shu akademiklarimizni eng katta mahsulotlari xalqaro simpoziumlar o'tkazilganda o'sha 80-yillarda Nobel mukofoti olgan odamlarni Toshkentga yig'ilish. Bu o'sha DNK strukturasi, oqsil strukturasini dunyoda aniqlagan Pauling degan olimni Toshkentga kelishi, bu degan so'z Toshkentda O'zbekiston Fanlar Akademiyasida juda katta maktab borligi va shuning natijasida mana Sobir Yunusov mana o'simliklar ximiya institutida ko'p mana preparatlar ishlab chiqarilgani va dunyoda birinchi marta mana yurak dorilaridan bittasi ishlab chiqarilgani. Alapinin degan dori, mana shu alapinin degan dori birinchi O'zbekistonda ishlab chiqilgan va butun dunyoda tan olingan. Bundan tashqari mana bioorganika ximiya instituti, Obid Sodiqovich maktablari. Mana kechagunda hisoblandi 110 yilligi bo'lmayotgan ekan Obid Sodiqovich. Obid Sodiqovich o'zidan 9 ta akademik shogird chiqargan ekan. Qarang. 9 ta akademik. Va bularni anaqasida mana genetika yo'nalishida Jo'razimboyevich Musayev domlamiz, Abdumavlonaka Abdullayev, mana molekulyar genetika sohasida Abdusattaraka Abdukarimov, ularni maktabi rivojlanish natijasida umuman O'zbekistonda biologiya, genetika, molekulyar genetika, biofizika, ximiya, organik ximiya, neorganik ximiyalarni rivojlanishda juda katta rol o'ynalgan. Va buni ta'kidlab o'tish kerakki, mana shu akademiklarni izdoshlari sifatida
Bana yengi yönelişlerden bittesi İbrahim Abdurrahmanov. Bana oxirgi 10 yil ichida juda katta maktab tashkil qilib va yangi bir yo'nalish ochib, genetika, genomika yo'nalishlarida juda katta. Mana shu genomika bioinformatika markazi tashkil qilgan insonlardan. Va eng qiziqarligi mana 80-yillarda bir Nobel mukofotlari kelgan bo'lsa, mana yaqinda 2 yil 3 yil bo'ldi, yana Nobel mukofotlari keldi. Qaytdi o'sha davr. O'sha davr qaytgandi. Fanlar akademiyasi shu O'zbekistonni global indeksini oshishiga katta rol o'ynayapti. Sababi oxirgi yillarda nafaqat fundamental fanlar, prikladnoy fanlarga ham juda katta e'tibor berilyapti va buni natijasida mana oxirgi yillarda bizda Scopus'dagi publikatsiyalarimiz oshishi va yoshlarni fanga qaytib kelishi. Orada bir yo'qotib qo'ygan edik. Hozir yana yoshlarni fanga qaytib kelishi va yosh fan doktorlarini chiqishi va mana xalqaro yaxshi jurnallar, mana hozir botanika sohasida, zoologiya sohasida fauna, floralarni o'rganish bo'yicha juda katta maqolalar, publikatsiyalar molekulyar genetika sohasida, genetika sohalarida publikatsiyalar bo'lyapti. Bu shuni ko'rsatadiki, Fanlar Akademiyasi o'zini chuqur tarixiga ega va hozirgi kunda yanada rivojlanib, yanada gullab yashnab bormoqda. Rahmat. Rasman O'zbekistonda Fanlar Akademiyasi 1943-yilda tashkil topilgan bo'lsa, xuddi shu yili Moskva shahrida Kurchatov instituti tashkil qilingan. Bu asosan o'sha yillarda eng yosh fanlardan biri bo'lgan yadro fizikasi endi rivojlanib kelayotgandi. 10 yil, 12 yil oldin tashkil topgan boshlagan shu fan tashkil topgan edi. Va yadro fizika yo'nalishi qandaydir bir fanni elitasi shaklida shakllanib qolgan edi. Butun bir yirik rivojlangan davlatlar tomonidan urush ketayotganiga qaramasdan, ikkinchi jahon urushi ketayotganiga qaramasdan yadro quroli atom bombasini olish bo'yicha qo'yga boshlangan. Har bitta shu urushda qatnashayotgan yirik davlatlar o'ziga shu urushda masalasini hal qilib qo'yishi mumkin bo'lgan qurolga ega bo'lish ustida kurash ketgan. Shular qatorida Sovet davlatida ham shunday tadqiqotlar olib borilib boshlangan. Va yadro fizikasiga alohida bir e'tibor berilgan davr bo'lgan. Shu paytda O'zbekistonda ham yadro fizikasi yo'nalishi bo'yicha tadqiqotlar olib borilayotgan edi. Asosan 40-yillarda boshlarida hatto 30-yillardayoq kosmik nurlarni o'rganish bo'yicha O'zbekistonda tadqiqotlar olib borilgan. Va shu 50-yillarda boshlariga kelib bu yerda yadro fizikasi bo'yicha maktab paydo bo'lgan. Uba Aripovich, Aripov, Sodiq Azimovich, Azimovlar tomonidan mana shunday tadqiqotlar olib borilib, shularda sa'y harakatlari bilan va akademik Kurchatov Xaritonlarni yordamida O'zbekistonda umuman Markaziy Osiyo hududida birinchi yadro fizikasi instituti tashkil qilinadi. Mana shu institut tashkil qilingandan boshlab u shu yo'nalishda juda katta tadqiqotlarni olib boradi. Mana hozir siz aytdingiz, qaysi bir qilingan ixtirolarni ko'rsatishimiz mumkin deb. Shu 50-yillarda O'zbekistonda ko'plab oltin konlari, uran konlari mavjudligi, Murtovda ochilishi, mavjudligi, Navoiy kon metallurgiyasining ochilishi bilan bevosita shu va katta shu qidiruv ishlari, geologik razvedka ishlari olib borilib, yuzlab, minglab namunalar olinib, shularni tahlil qilib, tarkibini aniqlash zarurati tug'ilgan. Shu institutni tashkil qilinishining asos sabablaridan bittasi ham shu bo'lgan. Shu yerda o'shuni Moskvaga yo Leningradga, boshqa shaharlarga olib ketib, u yerda analiz qilmasdan tarkibini shu yerda aniqlay oladigan bir qurilmalarni yaratib, uskunalarni qilib, institut tashkil qilib, shunday kadrlarni yetishtirish zarurati tug'ilgan.
Mana shu paytda shu institut tashkil qildi va birinchi direktor qilib akademik Ubay Arifov tayinlanganlar. Keyinchalik bu ishlarni Sodiq Azimovich ikkinchi direktor bo'lib davom ettirishdi. Sodiq Azimovich sa'y-harakatlarining natijasida dunyoda ikkita eng yirik qurilmadan bittasi hisoblangan katta quyosh pechi O'zbekistonda qurildi, ishga tushirildi. Hozir biz bilgan o'sha Parkent tumanida joylashgan katta quyosh pechi bunaqa qurilma dunyoda 2 dona xolos, bittasi Fransiyada, ikkinchisi bizda. Tomda shuni izohini ham, xususiyatini ham aytib ketin, ko'pchilikka qiziqda. Nima uchun quyosh pechi deyiladi? U necha gradusda nimalar tayyorlanadi, nimalar eritiladi degan savollar bor-da. Endi bu Fransiyada qurilgan birinchi qurilma asosiy boshlanishi NATO tomonidan qurilgan va ko'proq harbiy sohalarga deb qilingan qurilma bo'lgan. Bunda quyosh energiyasini shunday bir fokusirovka qilib yig'ib bir joyga juda katta hajmda bir necha 10 minglab kvadrat metr yuzadagi quyosh nurini yig'ib qaytarib fokusirovka qilib shu bir necha santimetrlik dog'ga aylantirilganda shunda dog'da o'lchamiga qarab 2000 gradusdan 3200 gradusgacha sof toza quyosh energiyasidan olingan haroratni olish mumkin bo'lgan. Har qanday metalni eritib yuboradi. Hech qanday qizdiruvchi vositalarsiz, olovsiz yoki bo'lmasam elektr tokisiz, spirallarsiz turli toza quyosh nuri. Bu juda toza, o'ta sof moddalar olish imkoniyatini bergan. U moddalar yarim o'tkazgichlar texnologiyalarini turli xil zamonaviy yarim o'tkazgichlarda sintez qilish imkoniyatini bergan. Harbiy jihatdan qurilganligi deganim u atom bombasi portlagan paytdagi eng asosiy faktorlardan bittasi nurlanish, svetovoy izluchen deyiladi. Yorug'lik nurini imitatsiya qilish imkoniyatini bergan va shu sharoitda turli texnikalarda turli materiallarda sinash imkoniyatini bergan. Mana hozirgi kunda bu qurilmada hech qanday harbiy ishlar amalga oshirilmaydi, faqatgina tinchlik maqsadlarida foydalanilyapti va turli xil yuqori temperaturada olish mumkin bo'lgan o'ta sof materiallarni shunda sintez qilish imkoniyati bo'lyapti. Shu bilan birga hattoki hozir shu metallurgiya chiqindilari tarkibidan turli xil nodir, kamyob metallarda, elementlarda ajratib olishda ham mana shu quyosh katta quyosh pechidan foydalanilyapti. Mana shularni hammasi shu o'zbek olimlarimizni shu davrlarda qilgan katta sa'y-harakatlari ishlarini mahsuli sifatida shunday qangi dunyoda ikkitadan bittasi bo'lgan qurilmalar qurilib ishga tushirildi. Albatta. Janob opa, endi ko'proq mana aniq fanlar yo'nalishi bo'yicha gaplashyapmiz-da, endi tarix, arxeologiya sohalarida ham aynan Fanlar Akademiyasi olimlari, akademiklari juda katta-katta arboblari tomonidan mamlakatimizda o'sha arxeologiya ochiq osmon ostidagi manzilgohlarning qidirib topilishida ham juda katta o'rni bor. Mana shular haqida ham to'xtaling. To'g'ri, albatta. Bilasizmi, bu ijtimoiy fanlar yo'nalishi, ijtimoiy gumanitar fanlar yo'nalishida tarix, arxeologiya, sanashunoslik, yangi tarix markazi bor, til va adabiyot, folklor instituti. Mana shu sohadagi xizmat ko'rsatayotgan har bitta olimni men hozir eshitib o'tiribman olimlarimizni. Birinchi o'rinda mana shu Toshkentdagi umuman O'zbekistondagi qadimiy shaharlarni yoshini belgilashda hissasi katta bu insonlarni. Agar esingizda bo'lsa, mana biz juda ko'p Samarqand, Buxoro, mana Qarshini, Toshkentni ko'p shaharlarimizni taxminiy yoshlarini shu paytgacha o'zi umuman yoshlarni aniqlashga bir nuqta qo'yish davri qachondan boshlangan? Hech bo'lmasa o'sha shaharlarning yoshiga qiziqish davri ham tarixda bo'lgan-ku. Biz 20-chi asr boshlarida bunga qaytilmagan, keyin rivojlangan-da, to'g'rimi? Ha, bu shu 19 mana shu 20-chi asrning oxirlaridan boshlandi bu jarayon va mana 21-chi asr boshlarida ko'p bo'ldi va men nimani aytmoqchiman, mana shu har bitta shaharni yoshini belgilashda
Şu Fanlar Akademiyasining arxeolog olimlarining hissasi juda ham katta. Arxeologiya instituti, tarix instituti. Ular mana shu qazishmalar asosida topilgan osori aziqalar asosida ilmiy asoslar berish bu oson ish emas. Bunga yillar ketadi. Bir necha yillar kerak bo'lsa 50 yil, 100 yil vaqt ham ketadi va shu bilan birga uni mana shu xalqaro tashkilotlarga isbotlab berish, ulardan tasdig'ini olish va mana bu shaharlarni yubileyini masalan xalqaro miqyosda, dunyo miqyosiga olib chiqib o'tkazish bu oson ish emas. Albatta, men aytmoqchiman, bu yerda Fanlar Akademiyasini olimlarining hissasi juda ham katta va shu bilan birga hozir mana juda ham to'g'ri aytdingiz, arxeologlarimiz, arxeologik tadqiqotlar. Mana shu birinchi Fanlar Akademiyasi tashkil topganda o'sha yilda mana shu biz Tavstovni hammamiz taniymiz, arxeolog, tarixchi olimni va uni mana shu Xorazm bog'ichasida olib borgan ishlari, biz qo'l qurilgan qala degan bir yaxshi bir arxeologik topilmamiz bor, yodgorligimiz bor. Mana shu yodgorlikda topilishi bu endi mana shu 40-chi, 50-chi, 60-chi yillardagi bo'layotgan juda katta topilmalar bor. Men aytmoqchimanki, bu yerda bizni juda ko'p olimlarimiz ishlashgan va bu masalan mana bizani eng qadimgi manzilgohlarimiz Obor Ahmadni ko'l buloq olamiz. Unda o'tkir ekan biz akademik olimimiz Islomovni nimalari, mehnatlari, shu bilan birga akademik Ahmadali Asqarovni mehnatlari bor bu yerda. U ular ketdi olaylik. Va Anorboyev arxeologimiz, ular Aqsikentda mana juda katta bir manzilgohni topdilarki, bu 10-12 asrga oid bu yerdagi irrigatsiya tizimini qay darajada rivojlanganini, hatto buni mana prezidentimiz ham bu haqida alohida gapirib o'tdilar. Ahmadali Asqarovni bronza davriga oid bo'lgan Sopoli tepa shu mana shu yodgorliklardan qilgan mana shu tadqiqotlari juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Hatto mana shu ipakni Xitoyda emas, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan shunaqani olib chiqyaptilarki, hozir fikrni haqiqatdan ham bu haqiqatga yaqin, haqiqatdan uzoq emas. Mana shu olimlarimizni qilayotgan ishlarini bizda bilasizmi, Fanlar Akademiyasi olimlarini ko'pchilik yaxshi bilmaydi va mana hozir bu ko'rsatuv orqali biz mana sekin-sekin ochayapmiz bu narsalarni va bu bizni olimlarimizni ko'p yillik qilgan mehnatlari yoki bo'lmasa til adabiyot institutini oladigan bo'lsak, folklor til adabiyot va folklor instituti bilan nomlandi. Mana 2016 yildan bu tomonga agar oladigan bo'lsak, juda ko'p institutlarimizda o'zgarishlar bo'ldi, yangi institutlar tashkil etildi va ularning oldiga qo'ygan maqsad va vazifalari ham o'zgardi va o'zbek tiliga bo'lgan munosabat, bizni folklorimiz, bizni mana shu izohli atamalarimiz, mana shu ming rahmat deyishimiz kerak, mana shu tilshunos olimlarimizga 100 tomlab kitoblar chiqarib berishyapti. Bular hammasi bizni tariximiz, bizni tilimiz va bizni keyingi avlodga qoldiradigan katta merosimiz bo'ladi. Albatta. Yoki san'at shunosiga institutini oladigan bo'lsak, qarang, uni bo'limiga qaraydigan bo'lsangiz, kino san'ati tarixi, teatr san'ati tarixi, musiqa san'ati tarixi. Qarang, bularning har bittasini o'zi bir katta-katta institutga teng keladigan bo'limlar va mana shu Fanlar Akademiyasini muzeylarni oladigan bo'lsak ham, bu mana bizning muzeyimiz 1943 yildan beri mana shu Fanlar Akademiyasi bilan yelkama-yelka dosh bo'lib faoliyat olib boryapti. Temuriylar tarixi davlat muzeyi, adabiyot muzeyi, bu adabiyot muzeyini tarixi juda ham katta. Uni fondi shunaqangi mashhur bo'lganki va mana shu fondining kattaligi ko'pligidan mana hozir uni bir qismi shaxsshunoslik institutiga o'tkazilgan fondi hozirgi kunda ham adabiyot muzeyining fondi juda ham qo'lyozmalarga boy, qadimgi va shaxsshunoslik instituti haqida juda ko'p insonlar mana bilishadi. Hozir ular 13 mingdan ortiq qo'lyozmani veb katalogini yaratishdi va bu institutda saqlanayotgan 100 mingga yaqin toshbosma qo'lyozma asarlari juda ham mashhur va juda ko'p mamlakatni mana shu sharq qo'lyozmalari bilan qiziqadigan olimlari, juda ko'p insonlar bu institutga juda bir boshqacha ko'z bilan qarashadi, ya'ni xayrixohlik bilan ham, havas bilan ham qarashadi va tarix instituti bu ham mana shu 43 yildan beri mana shu akademiya bilan birga ishlab kelayotgan tarix instituti ham uni juda ko'p ekspozitsiyalar tashkil etilgan. Bitta afsuslanadigan tomoni borki,
biz mana shu to mustaqil bugunimizgacha tashkil etilgan o'rganishlar tarixiy arxeologik ekspeditsiyalarni dan olingan osori atiqalar bizning natijalarimiz ko'pchiligi bizda emas, saqlanib qolmagan. Bu juda ham biz afsuslanamiz. Lekin mustaqillik yillarida mana biz shu nima deydi, yo'qotgan narsalarimizni topishga harakat qilyapmiz va mana shu ayniqsa mana shu 2016-yildan boshlab arxeologik ekspeditsiyalarga juda katta mablag'lar ajratilyapti. Chunki bizni yerosti boyliklarimiz, tarixiy boyliklarimiz shunchalik ko'pki, biz ularni olib qamrab ola olmayapmiz va uni hozir bosqichma-bosqich amalga oshirishyapti. Mana hozir biz 8 mingdan oshiq deyishardi. O'zbekistondagi madaniy meros obyektlarini hozir u soni 9 ming, 10 mingga qarab ketyapti. Ya'ni biz bilmagan tarixiy meros obyektlarini aniqlash va mana shu ro'yxatga olish. Bunda ham Fanlar Akademiyasining olimlarining hissasi juda ham katta. Chunki bularni topish, o'rganish, ilmiy asos solib berish bu oson jarayon emas va mana shu Fanlar Akademiyasining ijtimoiy gumanitar yo'nalishdagi olimlarimizni birinchi o'rinda jamiyatimizni ma'naviy jihatdan shakllantirishda, ikkinchi o'rinda madaniy meros obyektlarimizni saqlashda va uni muzeylashtirishda, o'rganishda va keyingi avlodga taqdim etishda ularni hissasi juda ham katta. Albatta, men hozir sizning gaplaringizdan o'ylab turibmanda, shu adabiyotga yaqin bir odam bo'lganligimiz uchun shu Fanlar Akademiyasi adabiyot yo'nalishida nima berdi degan savolga o'ylab turibmanki, mana hammamiz yaxshi bilamiz, o'zbek xalq og'zaki ijodi bu. Agar Fanlar Akademiyasining O'zbek tili va adabiyot instituti o'sha davrdagi institut bo'lmaganda edi, biz o'sha davrdagi o'sha institut olimlari bo'lmaganda edi. Muzayyana Alaviya deymiz, To'ra Mirzayev deymiz, akademik Alloh rahmat qilgan bo'lsin bularda. Bularda soni juda ko'p. Mana Xodi Zarflarni eslaymiz. Bular biz Olpomishni bilmas edik. Guruglini bilmas edik. Bizgacha yetib kelgan yozma manbalar ular kitob holiga keltirilishida men o'ylaymanki bu instinkt aynan o'zbek tili va adabiyot instinkt ustoz olimlarining o'rni nihoyatda katta. Albatta to'g'ri aytdingiz. Bu Fanlar Akademiyasi va uning tarkibidagi tashkilotlar institutlarga ko'rsatilayotgan e'tibor endi keyingi yillardan yana ham yuksaldi. Mana tarix instituti misolida men yaxshi bilaman. Yaqindagina prezidentimiz Toshkent shahri saylovchilari bilan uchrashuvda tarix institutini tamomila boshqa bir bosqichga ko'tarish, uni moddiy texnik bazasini rivojlantirish, olimlarga sharoit yaratish, tariximizni yana ham chuqur o'rganish, bino sharoitlarini qaytadan qurish degan masalalarda aytdi. Undan tashqari o'tgan yili mana adabiyot muzeyini tilga olyapsiz. Adabiyot muzeyini ko'chiryapti. Mana hozirgi turgan muzey haqida bir paytlar bu muzeyni olib tashlash kerak degan qanchadan qancha gap-so'zlar bo'lib ketuvdi. Akademigimiz Aziz Qayimovlar matbuotda va axborotda bu bo'yicha chiqishlar qiladi. Mana bugun bu institutlarni yana rivojlantirish, zamonaviy dunyo standartlariga chiqarish bo'yicha davlatimiz tomonidan bu ishlar qilinyapti. Marhamat, endi bugungi kunda O'zbekiston Fanlar Akademiyasining salohiyati va o'zi umuman bu tashkilotda qancha bir institut faoliyat ko'rsatyapti? Nima ishlar qilinyapti? Ko'proq qaysi sohalarda rivojlanish bo'lyapti degan savolga marhamat nomla. Mustaqillik yillaridan keyin mana ayniqsa oxirgi 6-7 yil ichida ilm fanga e'tibor nihoyatda kuchaydi. Mana o'zingiz bilasiz, muhtaram prezidentimiz prezidentlik lavozimiga kirishganlarida 2016-yil 30-dekabrda barcha akademiklar ilm fan ahlini yig'ib maslahat qildilar. Mamlakatni bundan keyingi rivoji va prezidentimiz shunda aytdiki, domla eslasangiz, har qanday davlat mamlakatni rivojlanishi bu ilm fan belgilaydi. Xuddi shunday. To'g'rimi? Xuddi shunday. Shu boshida aytilgan fikr hozir kelyaptiki, shu ma'rifatli jamiyat bularda zamirida, falsafasida juda katta gap yotadi. Xuddi shunaqa. Mana 16-yilga kelib Fanlar Akademiyasi to'laligicha tanlovda loyihalar yutib olib faoliyat yuritgan. Fundamental ishlarga 5 yil, amaliy ishlarga 3 yil, innovatsion ishlar bo'ladigan bo'lsa 2 yilgacha. Yutmagan bo'lsa
agar tanlovdan yutalmasa bo'ldi. Moliyalashtirish yo'q. Bu xodimlari qo'nimsizligini keltirib chiqargan. Ertangi kunga bo'lgan ishonch yo'qolgan. 16-yilga kelib Fanlar akademiyasini 10dan ortiq institutlari boshqa vazirlik va idoralar tasarruflariga o'tkazib yuborilgan. Shular jumlasidan hozir biz yuqorida aytib o'tgan yadro fizikasi instituti ham, matematika instituti ham, yoki mana shu o'zbek tili va adabiyoti instituti ham, bular milliy universitetga yoki boshqa universitetlarga yo fakultet tarkibiga, ayrimlari kafedra tarkibigacha o'tkazib yuborilgan. Juda ham bir yomon davrga kelib qolgan edik. Yaratganga ming marta shukrlar qilamiz. 17-yilda muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan hamma inslar qaytib keldi. Fanlar akademiyasi tarkibiga o'sha ketgan inslar. Uni ustiga qo'shimcha ravishda oldin mana Sog'liqni saqlash vazirligiga o'tkazilgan immunologiya va inson genomikasi instituti Fanlar akademiyasi tarkibiga o'tdi. Yangidan Fanlar akademiyasining Navoiy bo'limi tashkil etildi. Arxeologiya institutimiz yangidan milliy arxeologiya markaziga aylantirildi. Botanika instituti qoshidagi bu O'rta Osiyoda juda yirik bo'lgan gerbariy bu milliy gerbariy deb e'lon qilindi. 20-yildan boshlab Fanlar akademiyasi ilmiy tadqiqotlarni moliyalashtirish byudjetdan ta'minlanadigan bo'ldi. Bular bu islohotlar hammasini boshda yurt boshimiz o'zlari turib bir necha bor o'sha 16-yildan keyin ilm fan ahli bilan xususan Fanlar akademiyasi olimlari bilan uchrashuvlar o'tkazib bugungacha nima ish qildik, kelajakda rejalarimiz qanaqaliklarini gapirib berdilar. Tarixda O'zbekistonda fan to'g'risida qonun bo'lmagan. Mana bizda hozir ilm fan va ilmiy faoliyat to'g'risida qonun qabul qilindi. Innovatsion rivojlanish to'g'risida qonun qabul qilindi, konsepsiya qabul qilindi. Bular hammasi mamlakat ilm fanni rivojlantirishga qaratilgan. Yuqorida o'zingiz aytdingiz, prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, ilm fansiz kelajak yo'q. O'zini hurmat qilgan har qanday davlat, mana yuqorida aytib o'tilgan birinchi renessansi tepasida ham, ikkinchi renessansda ham davlat rahbarlari turgan. Hozirgi rivojlanishgan mamlakatlar aynan bizning yurtboshimiz uchun topayotgan potensial aql bilan bo'ladi. Aql bilan bo'lgan. Mana birinchi renessans bizning diyorimizda 9-11 asrlarda bo'lgan. Yevropaning birinchi renessansi bizning ikkinchi renessansimiz 15-chi asrga to'g'ri keladi. Qarang, biz qanchalik bizning qonimizda bor bu ilm fan, mana shu uyg'onish, yangilik yaratish bizning qonimizda bor. Mana hozir mana shu 4 3-chi renessansi agar 4 tayanchi bo'ladigan bo'lsa, bu muhtaram prezident sanaganlardek bu bog'cha tarbiyachisi, maktab muallimi, oliy o'quv yurtini professor o'qituvchilari, 4-chisi ilmiy ijodiy xodimlar. Mana bu yerda hozir o'sha ilmiy ijodiy xodimlari namoyandalari o'tirishdi. Biz bu bilan faxrlanamiz. Bu renessansni poydevorini qurish, yangi O'zbekistonni yashartirishga bizda to'la salohiyat bor. Bugungi kunda yoshlarimiz nafaqat o'zimizda, mana bugungi kundagi oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi qoshidagi jamg'arma El yurt umidi jamg'armasi tomonidan jahondagi eng rivojlangan ilmiy markazlarda bakalavrdan tortib magistratura, oliy o'quv ta'limdan keyingi bosqich o'quv, doktoranturalarda o'qish yoki u yoki bu sohalarda malaka oshirishga borib kelib, bugungi kunda tadqiqotlarini olib borishyapti. Mana 17-yilda muhtaram prezidentimizning qarorlari bilan ilm fanni rivojlantirishda, uni moddiy texnika bazasini rivojlantirishga mamlakat byudjetidan 32 million dollar ajratildi. Yangi zamonaviy asbob-uskunalar olish uchun Fanlar akademiyasi ilmiy tashkilotlari binolarini ta'mirlash, ularni zamonaviy holga keltirish uchun 116 milliard so'm mablag' ajratildi. Mana bugun Fanlar akademiyasining institutlariga borsa, chet eldan kelgan bizning hamkorlarimiz ham havas qilishadi. Bu boshqacha bo'lib ketdi-ku Fanlar akademiyasi deb. Shunga yarasha bizning yoshlarimiz ham qattiq harakat qilishyapti. Mana buni natija sifatida bitta misol keltirishim mumkin. O'tgan hafta Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan 118 ta ilmiy tashkilot,
Şundan 30'dan sal aşağı Fanlar Akademiyası'nın ki başka tarmak institutları ciddiyem ki. Bizdeki üçten birinden kemrağını teşkil kıladı. Ortasındaki faaliyetini bağlaş reytingini çıkardı. Bu 27'de yöneliş boyunca 75'de mizan asasında kılındı. Birinci oranda Fanlar Akademiyası'nın Botanik İnstitutu. Törtüncü oranda Fanlar Akademiyası'nın Osimlik Maddeler Kimyası İnstitutu. Beşinci oranda Fanlar Akademiyası'nın Yadro Fizikası İnstitutu. Yedinci oranda Fanlar Akademiyası, altıncı oranda Fanlar Akademiyası'nın Genetik İnstitutu. Sekizinci oranda Fanlar Akademiyası'nın Zoologiya İnstitutu. Bana sanasız en yukarı oranlar egelledi. Bu yurtbaşımız, hükümetimiz tamamından ilim fenge yaratıp veriliyetken o şey imtiyazlar, itibarı neticesi de bilemez. Elbette. Şimdi açığını etkenimizde köp uzak kabarmaylık bundan bir 10-15 yıl nereye karasak Uzbekistan Fanlar Akademiyası tarkibidagi institutlarının ahvaliga bu yerdagi ilim fen kılıyetken alimlerinin oturaydıgan kabinti deyimiz şularga kara bulmazdı. Şuna gaydı. Ahval ağırdı. Çünkü maddi, maliyevi kullab kuatlaş bilmiyor musunuz? Sizler yakışı çünasır. Bu meseleler indi cüda bir aksayak halat geçişip kogan idi. Şu bahis ham prezident dastlabki özünün faaliyyatı da birinci növbette akademikler de yığdı. Onların fikirlerini ilim fandı rojlantırış için nima kılış kerek degen bir savollarını koydu ve taklifler de oldu. Uşa taklifler de indi bana sekin hastalık bilen amalga aşırılıyordu. Uşanda isleyman. Akademik Aziz Qayumov Alisher Navoiy nomidagi adabiyot muzeyini qaytadan rekonstruksiya qilish kerak, buni ta'mirlash kerak degan fikrlarni biz ommaviy axborot vositalari televiziya orqali ko'rgandik. Prezidentga shu takliflarni aytyapti. Mana qarayapsizki, bu institut tamomila hozir yangicha bir zamonaviy loyihalar asosida tarix instituti haqida ham, arxeologiya haqida Ahmad al-Asqarovlar juda katta takliflarda aytuvdi. Shu takliflar endi ijroga o'tyapti. Ko'ryapmiz. Endi qarang, yaqinda prezidentimiz 80 yillikni keng nishonlash masalalarini o'rtaga qo'yapti. Va bundan keyin erishilgan natijalarni biz qisman tilga olyapmiz. Endi Fanlar Akademiyasining oldida turgan hali juda ulkan vazifalar, maqsadlar bor. Kelgusidagi bir rejalar, maqsadlar haqida ham gaplashaylik. Fanlar Akademiyasini har bitta instituti 80 yillikka bag'ishlangan ilmiy amaliy tadbirlari o'tkazishyapti. Biz bu tadbirlarni yil boshidan boshlaganmiz o'zi aslida. Yil boshidan beri har bitta institutimiz o'zini ochiq eshiklar kunini e'lon qilib, kuni kecha mana matematika instituti ochiq eshiklar kuni bo'ldi. Har bitta o'sha yirik-yirik olimlar, fan yo'nalishlari bo'yicha roliklar tayyorlanyapti. Mana o'zingiz aytgandek bu yerda o'sha bizning institutlarimizni namoyandalari chiqishlar qilishyapti. Mana endi 12-chi, 13-chi, 14-chi dekabr kunlari Toshkentda shu tantanali yig'ilish hamda katta ilmiy konferensiya o'tkazish rejalashtirilgan. Bunga hozir tayyorgarlik ishlari ketyapti. Biz o'ylaymizki, buni juda yuqori saviyada tashkil qilib o'tkazamiz. Chunki bu prezidentimizni qarorlari bilan tashkil qilinayotgan tadbir. Biz hozir sizlarga ham minnatdorchilik bildiramiz. Boshqa vazirlik idoralarga, hukumatga, prezident administratsiyasiga, chunki ular mana shu ishlarni tashkil qilishda o'zlari bosh-qosh bo'lib, biz bilan birga yo'l-yo'riq ko'rsatib, mana shu tadbirni amalga oshirish uchun kerakli ishlar hammasi bugungi kunda amalga oshirilyapti. Rahmat. Domla qo'shimcha fikr. Mana bu yil 80 yilligi har bir institutda konferensiyalar o'tkazilyapti. Ilgarilari konferensiya o'tkazsak, xalqaro konferensiya o'tkazish qiyin bo'lardi. Qiyin. Chet eldan mehmon chaqirish, mana hozir quvonarligi, 80 yilga bag'ishlangan konferensiyalarni hammasini ko'rsak, chet eldan, Rossiyadan, Xitoydan, Turkiyadan har bir davlatlardan mehmonlar kelib, o'zlarining dakladlarini qilyapti. Bu ham Fanlar Akademiyasiga bo'layotgan hurmat va e'tibor va bu yerda shuni ta'kidlab o'tib ketish kerakki, oxirgi yillarda o'sha xalqaro hamkorlik qilishlar, masalan, hozir qaraydigan bo'lsak, har bir institutda kamida 10-15 talab memorandumlari bor. Har bir institutda mana fundamental loyihalarda kollaboratorlari bor chet eldan.
kolaboratorlar var. Mana her bir anjumanlarda mana şu kolaboratorlar kelganda chet ellik mehmonlarimiz kelganda ko'rganda ular hayratda qolib ketishdi. Bizdagi bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib mana yaqinda mikrobiologiya bo'yicha mana kechagunda odam genomikasi immunologiya institutiga bo'lgan anjumanlarni ko'radigan bo'lsak, tashrif buyurganlar ko'rib bizdagi sharoitlarni, bizdagi potensialni ko'rib hayratda qolyapti. Men o'ylaymanki, mana shu 80 yillik bo'xonasi o'tkazilayotgan konferensiyalar juda o'rinli va mana shu O'zbekiston fanini xalqaro miqyosda o'z o'rnini ushlashda va kelajakdagi yangi hamkorlik yo'llarini ochib berishda katta ta'siri bo'lmoqda. Rahmat onda. Ota marhamat. 2008 yil iyul oyida prezidentimiz bizni yadro fizikasi institutiga tashrif buyurishgan paytda institutni rivojlantirishga juda katta e'tibor berishdi, ko'p rejalar qo'yildi. Va shu yig'ilish tugagandan keyin chiqib ketish oldidan haligacha esimda bor, aytishdi, topshiriq berishdi. Har bitta vazirlik har haftada mana shu institutga ekskursiya uyushtursin. Kelib ko'ringlar, ular nima ishlar qilyapti? Nima bilan shug'ullanyapti? Bilinglar, bitta juda katta ishlar qilinyapti. Sizlar ko'pchiliklar shuni bilmaydi. Sizlar bilmasalaring xalq qattan biladi degan taklif etishdi. Chunki haqiqatan ko'p shu ishlarimiz hech kim bilmay qolib ketyapti. Oktyabr boshida Buxoro shahrida Faxriddin akamning 80 yilligiga bag'ishlangan katta xalqaro konferensiya o'tkazildi yadro tibbiyoti bo'yicha. Shunda ma'ruzalar qilingan paytda akademiyamiz prezidenti Bezos Sadikovich birinchi ma'ruza qilishganda O'zbekistonda olingan radioaktiv dori vositalarini to'g'risida ma'ruza qilishdi. Shunda shunaqa so'zlar aytildiki, hozirgi kunda O'zbekistonda butun dunyo bo'yicha ishlab chiqarilayotgan yod 125 izotopi asosidagi dori vositalarining 80% O'zbekistonda chiqaryapti. Butun dunyo ishlab chiqarayotgan 80%. Kimga aytsangiz ishonadi bunga. Fosfor 32-33 izotoplarining 60-70% O'zbekistonda ishlab chiqarilayapti. Demak, dunyoda ishlab chiqarilayotgan mahsulotning yarmidan ko'pi O'zbekistonda chiqyapti. Ya'ni yadro fizikasi institutida chiqyapti. Shu gap aytishgan paytda o'tirganlardan bittasi aytib qoldi. Yo'q. Bizni institutimizda ham fosfor ishlab chiqarilyapti. Bo'lishi mumkin emas. Shunda men so'radim. Qancha ishlab chiqarasizlar hozir? Desam, 50 kyuriylar atrofida. Oyiga desam yiliga dedi. Bizni institutimizda oyiga 100 kyuri ishlab chiqarilyapti. Deganimdan keyin savol o'zi qolindi. Mana shu dunyo miqyosidagi ishlar O'zbekistonda Fanlar Akademiyasi institutlarida bajarilyapti shunga o'xshash. Shu dori vositalarini oladigan bo'lsak, hozir institutda 60 tadan ortiq radioaktiv radiofarmatsevtik preparatlar ishlab chiqarilsa, shulardan 300 taga hozirgi kunda 300 dan ortiq radioaktiv izotoplar yadro tibbiyotida qo'llanilayotgani ma'lum bo'lsa, dunyo bo'yicha o'tkazilayotgan umumiy tashxislarda 80% dan ortig'i shundan bittagina teknetsiy izotopi asosida qilinadi. Mana shu teknetsiy generatorini institutda 1978 yildan ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Dunyoda birinchilar qatori Sovet Ittifoqida davlatlar respublikalarining ichida birinchi bo'lib O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Wikipediyaga kirib qarasangiz, bu birinchi generator Sovet Ittifoqida 86 yili Omskda ishlab chiqarilgan deyiladi. Lekin holanki undan 8 yil oldin O'zbekistonda ishlab chiqarib eksport ham qilardi. 97 yil birinchi marta Amerika Qo'shma Shtatlariga ilmiy safar bilan borganimda o'sha yerda mendan so'rashdi, qancha ish haqi olasiz, oylik olasiz, qancha maosh olasiz degan. Qancha maosh olasiz deb so'radi. O'ylab hisoblab ko'rsam, o'sha paytda dollar hisobidan 7 dollar oylik olar ekan, bir oyiga 7 dollar. Men
$7 deyişke uyu aldım da, 7'ge köpeytirip, salmaz, 7'ge köpeytirip, $50 olamazsam, ula hayran kon. Hani haklı bir şey, sıbıra kumada. Uşan yemek yattı. Ana, şimdi hazır ki künde gebilen, hani hak takoslaş mümkün, eti vardı, fange. Şunge yarışa, fanam, uzunu, cevabını beradı, ve uzunu işlenmeleri bilen, kelip çıkıp, rivojlanıp bor yaptı, bana institutlar, yok bir kilip etken institüller kayıta tikilen yaptı, tikilendi. Yani hem kopya yaptı hazır. Bunların hepsi şu respublikamızda hani rivojlantirishga ve bunu yangi yukarı bir pog'onaga ko'tarishga qaratilgan sa'y harakatlar deb qaraymiz. Bular albatta yaqin kelajakda o'zini meyvalarini beradi. Hozir ham o'z meyvasini beryapti. Yaqin kelajakda o'ylaymizki, juda ham gurkirab rivojlanishni boshlaydi O'zbekistonda fan. Rahmat unga. Janob opa. Hozirgi kunda Fanlar akademiyasi tizimidagi mana shu ijtimoiy gumanitar sohada juda ham ko'p ishlar olib borilyapti va juda ham ko'p mana ommaviy axborot vositalarida ham mana o'zingizlar ko'rib turasizlar. Arxeologiya markazida yangi topilma. Tarix institutida yangi nashr. Shaxsshunoslik institutida masalan yangi qo'lyozmalarning tarjimalari. Yoki bo'lsa O'zbekistonda mana shu eng katta 3ta muzey bor. O'zbekiston tarixi davlat muzeyi, Temuriylar va adabiyot muzeylari. Bular butun dunyo bo'ylab O'zbekiston tarixini targ'ib qilishyapti. Bir qarasangiz Luvr muzeyida, hozir Berlin muzeyida, Saudiya Arabistoniga borib kelishdi, Xitoyda, mana keyingi yilga Britaniya muzeyida va Yaponiyada ko'rgazmalar tashkil etish rejalashtirilgan va shu bilan birga butun mana shu dunyo e'tibori O'zbekistonning tarixi, madaniyati, ilm-fani mana shu kashfiyotlarga qaratilgan. Bizga o'zgacha bir nazar bilan qarashyapti hozir. Albatta bunda mana shu tashkil etilayotgan ko'rgazmalar, nashr etilayotgan kitoblarning hissasi, mana shu qilinayotgan ishlarning orqasida turgan Fanlar akademiyasini olimlar hammani nazari hozir sharqda va mana shu sharqni bitta bo'lagi, asosiy bo'lagi hisoblangan O'zbekistonda bu bejiz emas, chunki haqiqatan ham O'zbekiston asrlar davomida dunyoga o'zini ilm-fani bilan, madaniyati bilan, san'ati bilan mashhur bo'lib kelgan va uni mana shu 10 asr avvalgi, 15 asr avvalgi bizni mana shu otabobolarimiz qoldirgan merosni hammasini o'rganish va uni targ'ib etish, taqdim etish va bugungi kundagi bizning olimlarimizni yaratgan asarlarini olimlarimiz tomonidan mana shaharsozlik sohasi bo'yicha, me'morchilik sohasi bo'yicha va ilm-fanni turli sohalari bo'yicha erishayotgan yutuqlarni targ'ib etish ham bu juda ham katta mas'uliyat va shu bilan birga men aytib o'tishim juda ham hozir xohlardim mana shu prezidentimizni bizning oldimizga qo'ygan vazifalarini Fanlar akademiyasi oldiga qo'ygan, olimlarni oldiga qo'ygan vazifalarini to'laqonli bajarish va mana shu xalqimizga albatta O'zbekistonning kelajagi buyuk deganimizda mana shu ilm-fanni yaxshi rivojlantirgan, taraqqiy ettirgan tarzda mana shuning mevasini ko'rsata olish deb men tushunaman va biz albatta olimlarimizga bunda katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat. O'zi tarixga murojaat qilsak, davomlar xalqimiz dunyoga ikkita uyg'onishni bergan xalqimizda. Biz bekorga aytmayapmiz, 3-uchinchi uyg'onish davriga qadam qo'yyapmiz. Buni mustahkam poydevorini kim yaratadi? Yoshlar va qanday yaratadi? Ilm-fan bilan. Va ilm-fan rivojlangan jamiyat albatta shunday yuksalishlarga bir zamin yaratadi. Biz tarixdan bunga ko'p misollarni keltirdik va men o'ylaymanki, keyingi paytlarda aynan ilm-fanga to'g'ri aytyapsizlar, ilm-fanga ko'rsatilayotgan e'tibor va buning natijasida erishilayotgan natijalar bir yangi bosqichga ko'tarilyapti. Endi bugungi ko'rsatuvimizda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi bosib o'tgan yo'lga biz
nazar taşlaştı, onun tarihi ve bugünü haqida bir söz yurtdi muhtaram teletomoshabinlarimizga. Ular haqida qisqa bo'lsa-da ma'lumot berishni biz maqsad qilgan edik. O'ylaymanki, oz bo'lsa-da muhtaram teletomoshabinlarimizga O'zbekiston Fanlar Akademiyasi va uning tarkibidagi institutlar, ular tomonidan bajarilayotgan ishlar, umuman dunyoga bu tashkilotlar, bu ilmiy muassasalar nima beryapti degan savolga bir javob topdik deb o'ylayman sizlarga. Bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirok etganligingiz va bildirgan qimmatli fikrlaringiz uchun katta rahmat. Kelgusida mana shu ilm fanimiz rivoji, taraqqiyoti borasidagi ilmiy tadqiqot ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, omon bo'ling.